Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hozirgi kunda oddiy sport anjomlari ham juda qimmat turadi. Ko'pchilik bolalar ko'p vaqtini telefon yoki televizor oldida o'tkazadilar. Faqat ayrim bolalargina sport bilan shug'ullanishnigina xohlashadi, lekin ular orasida ham sport kiyimlarini xarid qilishga qurbilari yetmaydiganlar topiladi. Kim biladi dersiz, qanchadan qancha chempion bo'la oladigan bolalar ana o'sha to'siqlardan o'ta olmay qolib ketgan ekan. Bunga asosiy sabab sport kiyimlari hamda anjomlarining qimmatligida. Bundan tashqari, sport zallari borish uchun ham pul kerak bo'ladi. Lekin ayrim odamlar ilojsiz vaziyatdan ham chiqib keta oladilar. Bugungi qahramonimiz ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. U yosh bo'lishiga qaramasdan o'z maqsadi tomon kurasha olgan. Maqsadlariga erishishi uchun unga pul emas, xohishning o'zi yetarli bo'lgan. Filippinlik Rea Bulos ismli qizaloq bolaligidan sport bilan shug'ullanardi. Uni shug'ullanishiga uni kam ta'minlangan oilada ekani umuman xalal bermasdi. Uni oilasi qiziga sport anjomi tugul yegulikni ham zo'rg'a topishardi. Lekin shunday bo'lsa ham u har kuni mashg'ulotlar o'tkazardi. Mashg'ulotlarni qo'lbola qilib yasalgan trenajyorlarda bajarardi. Eng asosiysi, u o'z sharoitidan umuman uyalmasdi. Yoxida uni tengqurlari ustidan kulishar, kalaka qilishardi. Reya esa haqiqiy sportchilar kabi bunday gaplarga e'tibor bermasdan o'z maqsadi tomon olg'a borardi. Reya yengil atletikani yoqtirardi. Bir necha yil avval mahalliy maktabda yengil atletika bo'yicha to'garak ochiladi. Reya ham unga a'zo bo'lishni istagini bildiradi. Uni ota-onasi esa qizini bu to'garakka olib borishga pullari yo'q edi. Lekin qizcha faqat ota-onasi rozi bo'lishlarinigina aytardi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizdan doim ko'p so'rasizlar, yarasi kasalliklardan xalos bo'lganmi, bormi? Mana ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana shuni pushta olgandim. Boshimda vaqti yo'qib ketdi, faqat shu qo'limda ozgina qoldi. Bu boshingiz polni yo'qoldi? Boshdagi polni yo'qoldi. Yengaroq tushib ekan. Men ham shu reklamada ko'rib turib kelgandim. Ham yurtdoshlarga nima demoqchisiz aka? Men foydalanish fotoapparatimdan ikkinchi marta kelib olyapman. Reyani tengqurlarida sport bilan shug'ullanish uchun hamma imkoniyatlar bor edi. Reya esa faqat sohil bo'ylab yugurish mashqlarinigina qila olardi xolos. Keyinroq uni mehnatini o'z samarasini beradi. Agarda o'tgan yilning dekabr oyidagi voqea ro'y bermaganida, bu qiz haqida hech kim xabar topmasdi. Reya Illiloilo provinsiyasida bo'lib o'tgan xalqaro o'quvchilar musobaqasida qatnashadi. Bu musobaqa Reyani ona shahrida o'tadi. Reyani musobaqalarda qatnashish uchun boshqa shaharga borish uchun ham puli yo'q edi. Start paytidayoq qizchani hamma kalaka qila boshladi. Aniqrog'i uni oyoq kiyimini. Qizcha musobaqada qatnashishni juda xohlardi, lekin uni sport oyoq kiyimi yo'q edi. U shunchaki oddiy plasterdan oyoq kiyimi yasaydi. Unga hatto Nike belgisini ham chizib oladi. U shu tarzda musobaqaga chiqadi. Keyingi sodir bo'lgan voqealar esa hammani hayratga soladi. Qizcha o'sha oyoq kiyimi bilan baravariga 3 ta yo'nalishda 400, 800 hamda 1500 metrlik masofada bo'ladigan musobaqada qatnashadi. O'g'il bolalarni ham bunday musobaqada qatnashishi amri mahol, lekin qizcha hammani hayratga solgan hol avvaliga 400 metrda, keyin 800 metrda, keyin esa 1500 metrlik musobaqada hammani yengib o'tadi. O'sha kuni qizcha 3 ta oltin medal bilan uyga qaytadi. Musobaqani yoritayotgan jurnalistlar ham hayratdan qotib qolishgandi. Qizchaning murabbiysi esa Reya haqida internetda post qoldiradi. Bu qizning g'alabasi qisqa fursat ichida butun dunyoga tarqaladi va hamma unga yordam qo'lini cho'za boshlaydi. Dunyo bo'ylab minglab odamlar qizchani qilgan ishidan hayratda ekanini yozishardi hamda sport anjomlarini yuborishardi. Qizchani hayotidan o'sha yerdagi SM sport kiyimlari do'konidagilar ham xabar topishadi. Do'kon menejerlari qizchaga xohlagan oyoq kiyimini tanlashi mumkinligini aytishadi. Qizcha esa hech ikkilanmasdan Nike'ni tanlaydi. Qizcha oyoq kiyimini tanlay turib o'zini yulduzdek his qilardi. Ma'lum bo'lishicha, Reya musobaqada plaster oyoq kiyimi bilan yugurgan yagona qatnashchi emas ekan. Bu bolakaylar ham ommaviy axborot vositalari e'tiboriga tushdilar. Sport oyoq kiyimlari ishlab chiqaruvchi zavodlarga butun dunyodan bu bolalarga oyoq kiyimi berishlarini so'rab xatlar kelardi. Keyinroq basketbol anjomlari do'koni direktori Jeff Kariaso bu sport maktabi o'quvchilarini sport kiyimlari hamda anjomlar bilan ta'minlashga so'z beradi. Hatto musobaqalarga ketadigan xarajatlarini ham to'laydi. Natijada bolakaylar Janubi-G'arbiy Osiyoda bo'lib o'tadigan musobaqaga bolalar bepul uchib boradilar. Voqeani ko'rgan odamlar hayotda o'z maqsadiga erishish uchun ko'p narsa emas, faqat chin yurakdan intilishni o'zi kifoya ekanini aytishadi. Albatta, bu odam ideal emas, lekin unda yaxshilik qilish uchun doim imkoniyat topiladi. Reya kelasi musobaqada ham oltin medalni qo'lga kiritdi. Umid qilamizki, u kelajakda yanada ko'proq yutuqlarga erishadi. Shu bilan yakun yasaymiz. O'z maqsadlari tomon olg'a intiladigan qiz sizda qanday taassurot qoldirdi? Bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.